davriy sistema va davriy qonun 23 uchinchi test quyidagi zarrachalar haqidagi noto'g'ri xulosani ko'rsating birinchi zarracha berilgan x demak atom massasi 2 yet, a, n plyus birga teng ekan neytronlar soni esa ikkiga n ga teng ekan demak protonlar soni bu tartib raqam ya'ni tartib raqami protonlar soniga teng bo'ladi pastdagi n demak bu pastda protonlar soni yozamiz yuqoriga esa massa yozamiz Xo'p. Y zarrachada n ta tartib raqami n en, va n ta protoni bor massasi esa 2 n plus ga teng ekan Z zarrachada n plus bir tartib raqami va protonlar soni ham n 1 ga teng 2 n plyus ikki esa bu tartib raa atom massasi nisbiy atom massasi Xo'p, endi protonni topishni bilamiz ya'ni bu tagidagi tartib raqamlari proton sonini bildiradi neytron topmoqchi bo'lsak agar atom massadan neytronni protonni ayirib qo'yishimiz kerak neytron chiqadi har bitta zarrachani neytronni topib chiqamiz 2 n plyus birdan nni ayiradigan bo'lsam n plyus qoladi neytron 2N plus 2 n plyus ikkidan nni ayiradigan bo'lsam n plus ikki qoladi neytron ikki n plyus ikkidan n plyus birni ayirsam n plyus bir qoladi neytron demak neytronlari sonini ham topib chiqdik har bitta zarrachani endi aytyaptiki a, a variantda x va y o'zaro izotop izotop bu protonlari soni teng bo'lgan demak izotop topos degani joylashgan joy degani demak joylashgan joyi bir xil bo'lganda ya'ni tartib raqami bir xil bo'lganda bu bitta element masalan vodorod deteri третий uchalasi bitta joyda joylashgan davry sistemada ya'ni vodorod joydabirinchi element vodorod demak vodorodni izotoplari bor mana bu bir massali ikki massali va uch massali bular atomlar bular proti atomi deteri atomi va трei atomi uchalasi ham vodorod vaderut. Vodorodning izotoplari hammasini joylashgan joyi bitta bo'lgani uchun bular izotop deyiladi izo o'xshash uh, top joylashgan joyi degan ma'noni bildiradi ya'ni joylashgan joyi bitta bo'lgan bitta elementni boshqa massadagi izotoplari ya'ni Xo'p. endi x va y ni solishtirishimiz kerak ikkalasini ham pr protonlari soni teng n ga teng demak haqiqatda ikkalasi izotop to'g'ri keladi a variant mana ko'rib turibmiz protonlar soni teng bir biriga faqatgina massasi farq qilyapti 2 n plus bir n plyus xuddi mana vodorodning massasi drin farq qilganday b javobga qaraydigan bo'lsak y va Z o'zaro izoton deb aytibdi. bu ikkalasi o'zaro izoton bo'lishi uchun izoton bu neytronlar soni bir xil degan. izoton demak bu neytronlar soni teng bo'lishi kerak ko'rib turibmiz neytronlar farq qilyapti bir biridan demak bunda katta neytronlar demak izotonik emas ikkalasi xato s variantga qaraymiz Y va Z o'zaro izobar demak izobar bo'lishi uchun massasi bir xil bo'lishi kerak zarrachalarni demak A, 2 n plyus ikki buni massasi buni ham massasi 2 n plyus demak bular haqiqatan massalari bir biriga teng bo'lgan izobar zarrachalar Y va Z o'zaro izobar. Z tarkibidagi proton va neytronlar soni teng demak Z tarkibidagi proton va neytronlar soni teng haqiqatda mana ko'rib turmiz, proton va neytron ikkalasi bir biriga teng N+1 va N+1. ikkalasini soni bir biriga teng Mana protonlari N+1 ga teng neytronlari ham N+1 ga teng demak bu ham to'g'ri fikr demak bitta xato fikr bo'ldi noto'g'ri xulosani ko'rsating deyapti u ham bo'lsa b mana shu noto'g'ri xulosani ko'rsatishimiz kerak b variantni olamiz demak b variant noto'g'ri qolgan uchalasi to'g'ri